Azad Nazar, men Sarvar Usmon. Bugun 2022 yilning 2 marti. Ko'ra boshlaganingiz ko'rsatuvni Pragada kunduz soat 1, Kiyevda 2, Toshkentda 5 bo'lganda yoza boshladik. Bugun Rossiyaning Ukrainaga bosqini boshlanganiga 7 kun bo'ldi. Urushning dastlabki haftasi natijalari hisob-kitobini chiqarish uchun siyosatshunoslar Xurshid Habib va Kamoliddin Rabbimovlarni taklif qildim. Assalomu alaykum. Xurshid, siz bilan roppa-rosa bir hafta oldin 24 fevral Rossiya Ukrainaga bostirib kirgan kuni gaplashgandik. O'sha ko'rsatuvni savol alomati bilan Putincha blitzkrieg deb sarlavhalagandim. Blitzkrieg yashin tezligidagi urush degani. Putin bunday urush qila olmadi. Ukrainani yashin tezligida zabt eta olmadi. Nega? Ta'kidlab o'tganingizdek, biz bugun Rossiya Federatsiyasining yosh mustaqil demokratik davlat Ukrainaga qilgan harbiy agressiyasining 7-chi kunida turibmiz. Albatta, frontdagi vaziyat boshqa barcha urushlarda bo'lganidek har daqiqa, har soniyada o'zgarib turibdi va nazarimda bugungi ko'rsatuvimizning o'sha maqsadi umumiy konseptual natijalarni tinglovchilarimizga, tomoshabinlarimizga taqdim etish. Shu ma'noda urushning birinchi bir to'rt xulosasini aytmoqchi edim. Birinchisini ta'kidlab o'tdingiz, Putinning rejasi amalga oshmadi, bu 7 kun Vladimir Putinning mag'lubiyati bilan tugadi. Ikkinchisi, Putinning askarlari Ukrainada juda katta talafotlar ko'ra boshlashdi va uchinchisi, Vladimir Putin oxirgi oylarda yillarda ta'kidlab o'tayotgan Ukraina davlatchiligining yo'q ekanligi haqidagi g'oya ham chiqqanga chiqdi. Butun dunyo Ukraina davlati va Ukrain xalqi milliy irodaga ega bo'lgan bir yosh demokratik davlat borligini ko'rdi. Va to'rtinchi xulosa, dunyo progressiv jamoatchilik, dunyo Ukrainaning himoyasiga o'tdi va qo'ldan kelgan barcha choralar bilan Rossiya agressiyasiga qarshilik ko'rsatmoqda. Endi to'g'ridan to'g'ri savolingizga keladigan bo'lsak, nega chippakka chiqdi? Chunki bu yerda juda ko'p faktorlar inobatga olinmagan, xususan Ukrainada oxirgi 8 yilda yuzaga kelgan milliy iroda, milliy davlatchilik, bundan tashqari Ukrainaning harbiy tayyorgarligi masalan, agar Vladimir Putin o'sha Moskvadagi 10 ta sotsiologni yig'ib, ulardan maslahat so'raganda, ular unga boshqa macha maslahat berishgan bo'lardi. Umuman, mana shunday ilmiy xulosalarga tayanmaganlik jamoat boshqa odamlarni fikriga jamlanmasi ma'lum bir tor doiradagi odamlarni fikriga tayyorganligi uchun shunday xatoliklar, shunday natijalarga erishildi. Biz buni birinchi marta ko'rayotganimiz yo'q. Grozniydagi o'sha Chechenistondagi birinchi urushda ham Rossiya mudofaa vaziri soatlar ichida Chechenistonni mag'lub bo'lish haqida bayonot bergan edi. Rahmat, Xurshid. Rahmat, Xurshid, yana davom ettiramiz bu mavzuni. Putin armiyasi blitzkrieg qila olmadi, biroq Ukrainaga hujum shiddati pasayayotgani yo'q. Hujumlar asosan Ukrainaning birinchi poytaxti Xarkov hamda Kiyevga qilinmoqda. 1 mart kuni Kiyevda Ukraina televideniyasi minorasiga raketa zarbasi berildi. Atakna. Друзья, срочно на вышке, только что по телеге Киев. Ikkinchi mart kuni Xarkov universiteti vayron qilindi. Kamoliddin, Rossiya propagandasining shu kunlardagi asosiy narrativi Ukrainada o'tkazilayotgan maxsus harbiy amaliyotdan maqsad Donbassdagi ruslarni genotsiddan qutqarib qolish deyilyapti. Bas shunday ekan, nega Donbass bilan cheklanib qolmay, butun Ukrainaga hujum qilmoqda? Endi bilasizmi, rus propagandasida bir qancha o'zini argumentlari mavjud. Ya'ni Donbassni aholisini himoya qilish. İkinciler, bana Putin'in keyingi oydagi asosiy ikinci va belki birinci argumenti Ukrayna yadro quroliga ega bo'lishga harakat qilyapti. Biz Qrimni tortib olganmiz va Qrimni tortib olish uchun ular bizga kelajakda yadro qurolini ishlatishi mumkin. Shuning uchun biz Ukrainani xavfsizlantirishimiz
Yani bütün kolga alışımız gerek diyen bir argumenti ham eğitip başladı. Yani de bilas mı? Putin'in uzunu malı bir dünya karışı mevcut. Ve bu dünya karışı bugün şekillengeni yok. Bunu cüdehan kur Putin'in yıllar davamında eğitken, ya ki Putin atrafındaki şahsen eğitken geplardan bilemiz ki Putin'in Ukrayna'nı tolup olgende ham onun harbi, siyasi, geosiyasi operasyası tügemeydi. Çünkü onun pravat maksadı Putin özünün geosiyasi kutubunu şekillendirmekçi. Bu bugünkü Rusya bilen çekilenmeydi. Belki post-sovet hududu bilen çekilenmedi. Bunu Putin mutlak yaşır etken yok. Mutlak yaşır etken yok. Açık aydın ayeti yaptı. Cüneyim agresif halatla hem ayeti yaptı. Demek Ukrayna'nın oluş bu yani fakat yine Donbas bilen, Kırım bilen çekileniş yemez. Bütün tolakallı Ukrayna'nın oluş vazifesi koyulgen. Aynen harbi yol bilen oluş vazifesi koyulgen. Çünkü bir yılda ahalı da hama yakılışı yemez. Ukrayna devletçilik üstünden toluk nazarat ornatış, Rusya'ya muayir bulgen siyasi rejimini ornatış ve keyin kalgen devletlerine ötüş. Rusya'nın Ukrayna'ya baskını birinci haftası yakınları hakkında yapırarkenmiz, bazı bir statistik malumatlarca, rakamlarca etibar vermesek bulmaydı. Rossiya 6 kunda Ukrainaning 1325 harbiy obyektini ishdan chiqardi. Ukrainaning 395 tanki va boshqa zirhli texnikasi, 59 ta raketa tizimi va 179 ta zambarak hamda minomyoti yo'q qilindi. Rossiya mudofaa vazirligi ma'lumoti. Rossiya Ukrainada halok bo'lgan askarlar borligini tan oldi, biroq ularning sonini ochiqlagani yo'q. Ukrayna tomoni hisobicha 6 kunda Rossiyaning halok bo'lgan, jarohatlangan va asir tushgan askarlari soni 5710 nafarga yetgan. Ukrayna mudofaa vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, Rossiyaning 29 ta samolyoti, 29 ta vertolyot, 198 ta tank, 846 ta zirhli texnika, 305 ta avtomashina, 74 ta zambarak, 1 ta Buk zenit raketa kompleksi, 77 ta zambarak, 24 ta raketa tizimi, 60 ta tsisterna, 3 ta dron, 2 ta kema, 7 ta havodan himoya qilish tizimi yo'q qilingan. Urup tushirilgan samolyotlar, vertolyotlar, yakson qilingan tanklar qanchalik qimmat bo'lmasin, boshi osmonga yetsa temir. Bu raqamlar ortida hayoti xavf ostida qolgan, har soatda bomba panaga yugurayotgan millionlab tirik odamlar bor, 100 minglab qochqinlar bor. Urushning tugashidan esa hozircha darak yo'q. Bu dahshatni boshlash uchun Rossiya na qadar haqli edi? Hozir kimingiz Putin'ga advokatlik qilish vazifasini o'z zimmasiga ola biladi. Savolimni ruscha bergim kelyapti. Ради чего всё это? Kim? Xurshid, marhamat. Endi Kamoliddin ham mana shu bo'layotgan harbiy harakatni ba'zi konseptual nuqtalarga urg'u berib o'tdilar. Menimcha bu yerda bu urushni oqlaydigan, Putin'ga bironta bir argument beradigan hech qanday sog'lom aql, ratsional aql bilan tushunadigan hech qanday sabab yo'q. Bu o'sha ta'kidlanganidek Putinning o'zining dunyosida yashayotgani, oxirgi va undan tashqari qanaqadir tarixiy revizionizm bilan shug'ullanayotganini biz ko'rdik. Oxirgi 3 yillarda hatto o'sha MDH rahbarlarini yig'ib, esingizda bo'lsa, 9-chi marta bizning prezidentimiz Yaponiyadan yetib keldi. G'alaba haqida bir soatlik leksiya o'qidi ularga. Qandaydir bu yerda mana shu tarixiy revizionizm boshqa o'sha ziddiyatni jahon siyosatiga chiqish balki jahon o'sha g'arb davlatlarini ba'zi ochiq bayonotlaridan xafa bo'lish kabi qanaqadir bir mayda psixologik sabablar tufayli yuzaga keldi deb o'ylayman. Albatta strategik maqsad bu Ukrainaga Qrimni tan oldirish, Ukraina hududi orqali o'sha NATO chegarasi Polsha Slovakiyaga chiqish yana aytilayotgan maqsadlari bor. Mana demilitarizatsiya deyilyapti, denatsifikatsiya deyilyapti. Bularni bilmadim. Agar imkoniyat bo'lsa tushuntirib berishingiz mumkin, lekin jiddiy bir xavf, jiddiy sabab yo'q edi. Bu sababsiz uydirmalar bilan o'ylab topilgan urush. Agar xotirlasangiz, agar insonlarimizda tarixiy xotira bo'lsa, ikkinchi jahon urushida Gitler ham Sovet ittifoqiga uydirma bahonalar bilan, ya'ni Sovet xalqini bolshevizm zulmidan ozod qilish degan bir ideologik, bir g'oyaviy ezgulik niyati bilan kirib kelgan. Bu tarixda juda ko'p ko'rganmiz. Shuning uchun bu yerda bir Putinni yoqlaydigan, unga advokat qiladigan hech bir argument yo'q.
Belki sizde vardı Kemalettin argument Putin'le aklaş için. NATO'nı kengeyipkenden havaltırgı çöğütken bulsa bu bitti mesela. Lekin manşum NATO'ya kollektif Garp'ya karşı turuşluğun metodu aslında bu türlü başkaça buluşu mümkün edin. Rusya harbi cihattan kudretli davlat ve manşum da kudretli davlatın hakimiyeti de 22 yılga yakın oturgan şahs albatta halkara hukukunu, halkara kilişularını, halkara oyun kaydasını pisan kılmaya kaladı. Çünkü Putin şu petkeçen cüdeyen muvaffakiyetli bölgen bir tanca uruşta amalga aşırdı. Gruziyanı bölüp taşlardı, Kırım'ı tartıp aldı. Suriye'de, başka davranlarda harbi operasyonlar kıldı. Bu harbi operasyonlar. Lekin yaşırın geosiyasi operasyonları onlar, belki yüzler. Bunu mutakasitler cüdeyen yakışı bilen. Bütün gar davranlardaki ultra onlarını, milletçilerini, xenofoblarını, islamofoblarını, dünya mutiyasında kolla kolla geliyorken, yaşırınca kolla kolla geliyorken, Breivik'ten tartıp Lübeng'e çakamasını manevi, maliyevi kullanıp kuvvete gelirken devlet ve siyasetçi bu albette Putin. Bunu mutakasılar cüleyen yakışı bilen. Şimdi, eğer Rusya demokratik devlet bulgandı idi, o NATO'nun kengeşini kabul kılmadan bulan idi. Demokratik Rusya, NATO'nun kengeşini aldığını alış için demokratik vasıtalar, ya ki diyalogunu, ya ki o zaman kilişimlerini emel koşturgan bulan. Ya ki, Tolokonlu demokratik bo'lgan Rossiya NATO o'ziga tahdid deb bilmas edi. Ya'ni bir jihatdan Putinni demak mana shu motivlari qandaydir bir asoslarga ega, lekin uning mana bu qilayotgan urushi, uni qilayotgan mana bu vositasi Putin Rossiyasini tolokonlu geosiyosiy va siyosiy bankrot qilib bo'ldi, lekin buni hali ular tolokonlu tushungani yo'q Putinni o'zi. Ana o'sha barbod Ana o'sha barbod masalasi. Rossiyaning Ukrainaga bosqini boshlanganidan beri jahon hamjamiyati oyoqqa turdi. Butun Yevropa va Amerika Rossiya samolyotlari uchun o'z osmonini yopdi. Rossiya rahbariyati va oligarxlariga misli ko'rilmagan sanksiyalar joriy qilindi. O'zini hurmat qilgan yirik shirkatlar Rossiyadagi biznesini yopmoqda. Rubl qulashda davom etmoqda. Sanksiyalardan Rossiya iqtisodiyoti parchalanish ostonasiga kelib qoldi. Buni Putinning Rossiyadan 10 ming dollardan ortiq pulni olib chiqishni taqiqlab qo'ygani ham ko'rsatib turibdi. Mana shunday sharoitda burchakka qadalgan Putin 2 kun oldin yana bir bor qilgan tahdidini amalga oshirmaydimi? Yadroviy qurol tugmasini bosvormaydimi? Kamoliddin. Endi bilasizmi, menimcha Putinni hech kim sabr qila olmaydi. Chunki Putin insoniyatni, atrofdagilarni, hattoki o'zining siyosiy elitasini nihoyatda ko'p marta hayratlantirdi. Mana o'sha Kremldagi xavfsizlik kengashining yig'ilishida butun bir siyosiy elita Putindan qo'rqqanidan, hattoki hayajonlanganidan, o'sha Narishkin bo'ladimi, Matvienko bo'ladimi, boshqalar bo'ladimi, nihoyatda qo'rqqanidan o'zining fikrini, so'zini yo'qotib qo'yyapti. Demak, Putin bu bir necha marta aytdi ham. Biz bilamiz, agar yadro qurolini ishlatsak biz ham tirik qolmaymiz, lekin biz jannatga tushamiz, sizlar do'zaxga tushasizlar deb tashqi dunyoga, kollektiv g'arbga tushuntirib berdi. Ya'ni uning tafakkurida mana shu urushlar, yadro qurolining ishlatilishi bir necha marta aprobatsiyadan o'tdi, ya'ni imtihondan, sinovdan o'tdi. U o'zining tafakkurida, xayolida yadro qurolini ishlatib ko'rdi, o'zi tirik qolmadi va shuning uchun o'zini va jamiyatni tinchlantirish uchun biz jannatga tushamiz deb hattoki aytdi. Endi Rossiyadagi siyosiy ekspertlar, katta-katta mutaxassislar aytishicha Putin buyruq berish ehtimoli mavjud. Lekin buyruqning bajarilish ehtimoli nihoyatda past, chunki uning generallari, uning atrofidagi siyosiy elita tirik qolishni va yashashni istaydi. Xurshid, sanksiyalarni bir sharhlab bersangiz, Rossiya rahbariyatiga, oligarxatga nisbatan joriy etilgan sanksiyalarni, ularni qanchalik ta'sir qilishi mumkin bu sanksiyalar urushni to'xtatishga? Suhbatimiz boshidagi xulosalarda aytib o'tganimdek, butun G'arb o'zining qo'lidan kelgan vositalar bilan bugun Rossiya Federatsiyasining Ukrainaga bo'lgan harbiy agressiyasiga qarshi turmoqda. G'arbning qo'lida masalan Rossiya agressiyasiga harbiy vositalar bilan qarshi turish, masalan Ukraina osmonini yopish kabi imkoniyatlar yo'q. Bu NATO va Rossiya o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri mojaroni keltirib chiqarishi mumkin va
dünya üçün, bizim yer şarımız üçün bunun qanday tugashini hiç kim bilmiyor. Lekin şunday başka mekanizmalar mavcud ki, ular Rossiya iqtisodiyotini chil parchin qilib, uning elitasini, uning xalqini mana shu Rossiyadagi, Ukrainadagi harbiy harakatlarni to'xtatishga majburlashi mumkin. Va juda ko'p sanksiyalar qo'llandi. Ularning ikkita asosiysi, uchtasini balki aytib o'tarman. Birinchisi, o'tgan safargi intervyularimizda aytganidek, Rossiya urushga hozirlik doirasida 650 milliard dollar mablag' yig'ilganidi va bu mablag'ning bir qismi boshqa davlatlardagi valyutada Markaziy bankni o'sha zaxiralari edi va bularni bular muzlatildi, yarmi muzlatildi, qolgan yarmi Rossiyaning ichida Xitoy valyutasida va boshqa. İkinci en katta sanksiya bu xalqaro to'lov vositasi SWIFT sistemasi, SWIFT'dan uzun qo'yilishi. Men ko'rsatuv boshlanish oldidan qaradim. Rossiyaning kuchli 10likka kiruvchi 10 ta bankidan 7 tasi bu imkoniyatdan mahrum bo'ldi. Lekin O'zbekistonda keyingi yillarda juda aktiv bo'lgan Gazprom bankga hozircha bu sanksiya qo'llanilmadi. Nazarimda Gazprom bank mana shu Rossiya gazi va neftini sotishda ham bir vositachi bank sifatida ishtirok etmoqda. Uchinchisi, eslatib o'tganingizdek, bu oligarxlarga, Rossiya oligarxlariga qo'llanilgan sanksiyalar, bular Rossiya muxolifati tomonidan ko'pdan beri talab qilinayotgan edi, lekin bu orzu bugun amalga oshdi. Va bu oligarxlarni Yevropa ittifoqidagi mulklari muzlatildi. Bunga ham bir aniqlik kirib o'tsak, Yevropada birovning mulkini tortib olish juda qiyin. Bu muzlatildi degani, ular undan foydalana olmaydi, lekin musodara qilinmaydi. Lekin musodara masalasi ham kun tartibiga chiqadi degan umiddaman, chunki Ukrainadagi bu vayronagarchiliklar qachondir tiklanishi kerak va bu ularni tiklash kimnidir hisobidan tiklanishi kerak va bu urush qanday tugashidan qat'iy nazar, meni nazarimda Rossiya hisobidan va Rossiya oligarxlari tomonidan hisobdan to'lanadi. Buni Ukrainani qayta tiklash bir fond tuziladi va mulklar musodara qilinib, mana shu fondga o'tkaziladi. Ukrainaga qarshi urush ochgan Rossiya bir tomondan iqtisodiy sanksiyalar, ikkinchi tomondan diplomatik bosim ostida qoldi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi majlisida Rossiya Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov o'zining onlayn chiqishini boshlashi bilanoq zal deyarli bo'shab qoldi. Mutlaq ko'pchilik davlatlar vakillari norozilik tariqasida o'rnidan turib zalni tark eta boshladi. Shunga qaramay, Kreml urushni davom ettirmoqda. Nahotki urushni to'xtatishning hech bir chorasi yo'q. Xurshid, oldingi savolingizga javob tariqasida aytib o'tdim. Albatta urush to'xtaydi, chunki Rossiya bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Masalan, siz bu video reportajda ko'rsatdi, 5700 ga yaqin askar o'ldirildi deb. Bu ishonchli manbalardan olingan ma'lumotlar. Bu o'liklar Belarusiya va Belgraddagi o'likxonalarda saqlanmoqda. Maqsad nima? Agar bu o'liklarni har biri o'sha xonadonlarga, oilalarga yuboriladigan bo'lsa, Rossiya aholisi bugunni o'zida shokka tushib, ko'chalarga chiqish ehtimoli bor. Shuning uchun Putin tarafi shunday bir taktika qo'llayaptiki, ular 2-3 hafta o'sha o'likxonada muzlatilgan holda qolsin va biz bu haftalar ichida Ukrainada o'z maqsadlarimizga erishib, yana xalqimizni oldiga bir qahramon sifatida chiqamiz deyapti. Urush to'xtaydi. Urush albatta hujum qilgan bosqinchi tarafning mag'lubiyati bilan to'xtaydi, lekin harbiy imkoniyatlar bilan uni hozir to'xtatishning imkoniyati yo'q. Biz bilamiz, masalan, Bosniyadagi urush, Sarayevo necha yil qamal qilindi yoki Leningrad 2. jahon urushida necha yil qamal qilindi? 4 yil, 3 yil davom etgan qamallar. Bu urush ham mana shunday muddatga cho'zilishi mumkin. Biz real vaziyatdan kelib chiqishimiz kerak. Lekin Xurshid, shu joyda bir aniqlik kiritib qo'yishim kerak. O'sha bir haftadan beri ko'rilgan talafotlar to'g'risida xalqaro raqamlar aytilyapti. Bugungi ko'rsatuvimizda keltirilgan raqam va hozir siz eslaganingiz 5700 ning ichiga halok bo'lganlar, yaralanganlar va asir olinganlar kiritilgan. Bu Ukraina Mudofaa vazirligini bayonoti edi. Ukrainadagi urushni o'zbeklar katta qiziqish bilan kuzatmoqda. Buni kundalik ko'rsatuvlarimiz ijtimoiy tarmoqlarda
millionlab marta ko'rilayotgani ham ko'rsatib turibdi. Urush boshlangan kuni e'lon qilgan ko'rsatuvlarimiz birgina YouTube'ning o'zida qariyb 5 million marta ko'rildi. 5 million marta bir kunda. Bu qiziqish ortida nima yotibdi? Ukrainaning kuni O'zbekistonning boshiga ham tushishi mumkin degan tashvishmi yo shunchaki sport ishqibozinikiga o'xshagan qiziqishmi? Bu savolga aniq javob berish qiyindir. Men savolni boshqacha bermoqchiman. O'zbeklar o'zi uchun bu urushdan qanday xulosa chiqarish kerak, Kamoliddin? O'zbekiston uchun bu urush aynan siyosiy elita va jamiyat bu urushning natijalari nihoyatda muhim. O'zbekiston davlatchiligi, demak, Ukraina hududiy yaxlitligi, siyosiy va geosiyosiy mustaqilligi tarafdori. Buni davlatchilik yoki hukumat to'laqonli baranda aytish ehtiyotlar bo'layotgan bo'lishi tabiiy. Lekin bir necha kun oldin prezidentning matbuot kotibi tomonidan chiqarilgan bayonotda ham juda ham og'izda xalqaro huquq degan jumla mavjud. Xalqaro huquq degani bu davlatlarning hududiy yaxlitligi degani. Endi O'zbekiston jamiyati bugun ikkiga bo'lingan. Jamiyatning ma'lum bir qismi Putin tarafdori, ikkinchi qismi Ukraina tarafdori. Putin qismi tarafdori bo'lganlar bu to'laqonli Rossiyaning axborot hududida o'tirgan va muqobil axborot olish imkoniyatiga ega bo'lmagan shaxslar yoki ijtimoiy qatlam. Demak, Ukrainaning mustaqilligi, ya'ni hududiy yaxlitligi tarafi bu O'zbekistonning siyosiy va geosiyosiy mustaqilligi tarafdori bo'lgan shaxslar. Demak, O'zbekiston mana shu ikki davlat o'rtasidagi davlat, ya'ni postsovet hududidagi eng katta davlat Rossiya, bugungi kundagi ikkinchi katta davlat Ukraina va uchinchi katta davlat bu O'zbekiston, lekin yaqin yillarda O'zbekiston ikkinchi o'ringa chiqadi. Va bugun Ukrainadagi urush bu Ukraina davlatining mustaqilligi uchun emas, butun postsovet hududining geosiyosiy, qolaversa siyosiy mustaqilligi uchun. Buni butun dunyo tushunadi. Postsovet hududi ham tushunadi. Liderlarimiz siyosiy elitasi ham juda ham yaxshi tushunadi. Hech kimda boshqacha fikrlash mavjud emas. Va ya'niki bugungi Kreml nihoyatda xavfli Kreml va shuning uchun o'sha xavfdan eson-omon chiqib olish va bugungi Rossiya bilan to'qnashmaslik uchun bir taktika tanlanyapti. Ya'niki biz og'izda turadigan bo'lsak, Kremlning g'azabini chiqarmaydigan bo'lsak, o'zimizga e'tibor qaratmaydigan bo'lsak, balki sog'-omon qolarmiz. Bu vaziyatdan eson-omon chiqarmiz degan bir taktika bo'layapti. Lekin bu taktika to'laqonli to'g'ri taktikami degan savolga menda aniq javob yo'q. Lekin O'zbekiston uchun bu Ukrainadagi urush, bu jumladan Markaziy Osiyoning siyosiy va geosiyosiy mustaqilligi uchun urush. Kamoliddin fikr bildirgan masala o'zbek jamiyatining kun tartibida turgan menimcha o'ta og'ir, o'ta prinsipial masala. Shu masala yuzasidan Xurshid sizni fikringizni bilmoqchiman. O'zbeklar qanday tutish kerak o'zini, O'zbekiston o'zini qanday tutish kerak va qanday xulosalar chiqarish kerak Ukrainadagi urushdan? Sarvar aka, oldingi javobimni ta'kidlaganimdek, biz katta bir uzoq muddatda davom etadigan harbiy mojaroning birinchi haftasini yakunladik. Birinchi haftasida turibmiz. Shu ma'noda bu urushning rasmlari, bu urushning falokatlari, bu urushning azoblari qanaqadir ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zbek jamiyatiga yetib bordi. Lekin bu urushning o'zbekning cho'ntagiga zarari hali yetib bormadi. Hozirgi kunda Yevropadagi ishlab chiqaruvchilar, O'zbekiston bilan hamkorlik qiluvchilar O'zbekistonga mahsulot yetkazib berishning yangi koridorlari xususida maslahatlashmoqda. Yangi variantlar ishlab chiqarilmoqda. Biz bugungi o'sha urushgacha bo'lgan zaxiralar bilan yashamoqdamiz. Ikkinchi yana O'zbekning cho'ntagiga zarar beradigan holat Rossiyaga qo'llanilgan sanksiyalar. Xususan o'zbeklarning asosiy qismi ishlayotgan qurilish sohasiga bu sanksiyalarning zarari, ta'siri 6 oylardan keyin yetib borishi taxmin qilinmoqda, eng kech bilan 1 yildan keyin. Ya'ni Rossiyada qurilish biznesi juda ham sekinlashishi kuzatilmoqda, chunki bilasiz, Rossiya Markaziy banki asosiy foiz stavkasini ko'tardi va shuning hisobidan ipoteka foizlari ham ko'tarildi. Uchinchisi, endi birinchi o'zbekka katta zarar berildi. Endi bir nima deydi, majoziy ma'noda gapiradigan bo'lsak, o'sha sanksiyalar ro'yxatiga millati o'zbek bo'lgan Alisher Usmonov kiritildi va uning
mulklari o'sha mablag'lari muzlatildi, uning Yevropa ittifoqi hududiga kirishi taqiqlandi. Sanksiya hujjatlarida Alisher Usmonovning Kreml parast oligarx va Putinning eng sevimli oligarxlaridan biri ekanligi, bundan tashqari Alisher Usmonovning Rossiya ommaviy axborot vositalariga bosim o'tkazganligi, Qrim urushini qo'llaganligi ta'kidlab o'tilgan. Shu ma'noda bizni jamiyatimiz hali xulosa chiqarishiga erta. Biz nima deb birinchi o'zimizga kelgan moddiy zararlardan keyin xulosa chiqaradigan xalqmiz. Shuning uchun bugungi jamiyatdagi Kamoliddin aytib o'tgan o'sha bo'linish kayfiyat keyingi kunlarda, keyingi haftalarda pozitiv tomonga o'zgarishini men umid qilib turibman. Xo'p, Xurshid, rahmat. Urushning dastlabki bir haftasini muhokama qilyapmiz. Uning natijalarini qisqa prognoz. Urush qachon tugaydi? Nima bilan tugaydi? Kamoliddin. Prognoz qilish qiyin. Chunki ikkita tomon ham kompromissga borish ehtimoli nihoyatda past. Qarang, Ukrainaning urushni tugatish sharti juda ham og'ir bo'ladi, buni Putin qabul qila olmaydi. Ukraina nimani talab qiladi? Qrimni qaytarib berish, Donbass, demak, Donbassni to'laqonli qaytarib berish, urush talofatlarini to'liq kompensatsiya qilish va Putinni harbiy javobgarlik, ya'ni o'sha harbiy tribunalda javobgarlikka tortish. Bunga Putin, Kreml rozi bo'lmaydi. Putin nimani talab qiladi? Qrimni Rossiyaniki deb tan olish, Donbassni mustaqil davlat deb tan olish va xalqaro hamjamiyatga, demak, mana nasionalistlar, millatchilar bilan kurashildi deb e'lon qilish. Ya'ni ikkita tomon mutlaq kompromissga bora olmaydi. Demakki, bu urush hali xavfsizlantiruvchi urush sifatida davom etaveradi deb o'ylayman. Lekin qachon tugashini aytish juda ham qiyin. Lekin Putin o'zi tasavvuridagi muddatda g'alabaga erisha olmadi, bu aniq narsa. Xurshid, 30 sekund. Prognoz bir siyosatshunos uchun eng hali ruschasiga aytganda neblagodarnoye delo. Shunga qaramasdan men Kamoliddinning fikrlariga qo'shilaman. Bu uzoq davom etadigan mojaro va juda ko'p narsa Ukrainaning milliy irodasiga hamda G'arbning bugungi kundagi pozitsiyasini o'zgarmasligiga bog'liq. Urushning natijasi albatta Ukrainaning g'alabasi, ya'ni bu urushdagi harbiy g'alabasi emas, balki Ukraina davlatchiligining g'alabasi hamda Rossiyada demokratik jarayonlarning boshlanishi bilan tugaydi deb o'ylayman. Rahmat, Xurshid. Bugungi og'ir suhbatimizni yengilroq tugatgim kelyapti. Bilasizki, Kreml Ukrainadagi urushni urush deb atashni taqiqlab qo'ydi. Faqat maxsus amaliyot degan iborani ishlatish mumkin. Kremlning bu talabi ustidan ijtimoiy tarmoqlar kulmoqda. Masalan, mana bu surat muallifi fikricha, buyuk rus adibi Lev Tolstoyning Urush va tinchlik romani shu kunlarda maxsus amaliyot va tinchlik deb atalish kerak. Ayni paytda Putinning Ukrainaga qarshi urushidagi ittifoqchisi Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko urushni urush deb atadi. Мы тут выпендриваемся, чтобы что-то как-то сделать для того, чтобы эта война была остановлена. Это не моя заслуга, скажу вам откровенно, это заслуга Путина. Албатта, Лукашенко это заслуга Путина, дер экен, башка нарсаны назарда тутяпты. Мен бу парчада война сөзі яңрагеніге этибарыңызны қаратмақшы болдым. Халас, уруш сөзіні ішлеткені үчін Путин Лукашенконы жазалайды мы? Майлы, bu savolim retorik savol bo'lib qolsin. Ko'rsatuvdagi ishtirokingiz uchun Kamoliddin sizga, Xurshid sizga rahmat. Rossiyaning Ukrainaga bosqinining dastlabki bir haftasi natijalari hisob-kitobini siyosatshunoslar Kamoliddin Rabbimov va Xurshid Habib bilan chiqarishga urindik. Suhbatni men Sarvar Usmon o'tkazdim. Ko'rishguncha.